Navbatdagi ildiz tomir qalamchalarimizni paketlarga solib tayyorlab jo'natyapmiz. Xorazm viloyati Shovotga, Nurotaga bor, Qoraqalpog'iston, ya'ni ikkita viloyatimizga bor. Ko'chat mashi har bittasini 100-100 pugufa qilib, ko'chatlar shilinib qolmasligi uchun chirindi yo'yni chirindisi bilan o'zimizni shilqum deb qo'yadi, shunaqa shilqum bilan aralashtirib namlik yaxshi ushlaydi, aralashtirib solib jo'natyapmiz. Tomirlar bir biriga ishqalanishi bo'lmaydi. Ularni hozir pochtaga borib, pochta o'zi korobka beradi, korobkasiga maxsus korobkalarda jo'natiladi. Zakaz olinyapti, tomirchalar chiroyli qilib kesib berilyapti. Shangtun M1imiz ham bor, M1 ko'k paketga alohida bilinib turish uchun ko'k paketda qoralar Shangtunda jo'natilyapti. Assalomu alaykum obunachilar, navbatdagi zakazimiz Xorazm viloyati Shovot tumaniga 100 dona Shangtun sortidan jo'natyapmiz. Navbatdagisi Qoraqalpog'iston Respublikasi Qo'ng'irot tumaniga. Bunga 200 ta. Qoraqalpog'iston Beruniy shahar. Buxoro viloyati Romitan tumaniga 100 dona shakar. Bu M1 sorti. Xorazm viloyati Shangtun. Mana tezkor pochtadan jo'natdik. Thank you.